Ronaldo Fransiyaning Marsel klubiga ham o'tishga tayyor. Uning agenti esa Marsel klubi bilan muzokara olib bormoqda. Assalomu alaykum, siz bilan jurnalist News Sport informatsion xabarlari. Manchester United hujumchisi Cristiano Ronaldo faoliyatini Fransiyada davom ettirishi mumkin deya xabar bermoqda jurnalist Nicola Ceccarini. Manbaning xabariga ko'ra, portugaliyalik futbolchining agenti Jorge Mendes Marsel vakillari bilan bog'lanib, ehtimoliy transferni muhokama qilgan. Oldinroq Ronaldo faoliyatini davom ettirish uchun faqatgina ikkita variant borligi haqida xabarlar tarqalgan edi. Bu klublar Dortmundning Borussia klubi hamda Portugaliyaning Sporting klublari edi. Real Madrid yarim himoyachisi Carlos Casemiro rasman Manchester United futbolchisiga aylandi. Transfer narxi Manchester Unitedga 60 million euro hamda 10 million euro bonuslar ko'rinishida tushadigan bo'ldi. Shartnoma muddati esa 4 yilga tuziladi. Casemiro'ning o'zi esa jamoadoshlari bilan xayrlashib Manchester Unitedga yo'l olgan deb xabar beriladi manbalarda. Keyingi xabarimizni esa xush xabar bilan boshlaymiz. Ibrohim Xalil yo'ldoshining yagona goli jamoasining joriy mavsumdagi ilk g'alabasini olib keldi. Rossiya chempionatining 6-chi turida ham yurtimiz Ibrohim Xalil yo'ldosh to'p surayotgan Nijniy Novgorod jamoasi safarda Ural mehmoni bo'ldi. Uchrashuvning 46-chi daqiqasi zaxiradan maydonga tushgan hamyurtimiz tomonidan 79-chi daqiqada kiritilgan yagona gol Nijniy Novgorod jamoasi joriy mavsumdagi ilk g'alabasini tortib qildi.